xayrli kun azizlar bugun sizlar bilan koreya mahsuloti bo'lgan sulxva haqida gaplashamiz sulxvani yuzi hammamizga tanish bo'lgan judayam taniqli aktrisa taqdir o'yinini eng boshlovchi ya'ni bosh aktrisasi bo'lib qatnashgan kiminani sevgan qizi bolasi ediyu o'sha bo'lib bo, anaqa qilgan hozirda sulxvani yuzi o'sha qiz hisoblanadi va undan tashqari sizga endi krem haqida to'liq ma'lumot beray mana hozir kremni ko'rib turibsiz aytishim mumkinki sulh va koreyadagi manimcha mani manim, nazarimda eng oldi eng oldi va eng zo'r kompaniyalardan bittasi o'shaning uchun narxi ancha muncha hammasiga ge qaraganda qimmat yuradi даже bir dona kremlari narxi uch yuz dollargacha borlari bor hozir mani qo'limdagi kremni narxi 80 dollar 100 dollar 1, 110 yuz o'n va bir yuz yigirma dollar atrofida yuradi grammiga qarab har xil faqat man shunday qilib oldimki siz ham hayron qolasiz man internetdan besh milli o'n dona oldim ancha siyli vaqtida olibman shunaqa vaqtga to'g'ri kelib qolibman o'ntasini anaqasi grammi ellik milligrammga to'g'ri keladi va yigirma dollarga oldim mana shu kichkinachalardan o'ntasini lekin siz ellik milligrammni o'zini sotib olaman desangiz eng kam ellik yoki oltmish dollarga olasiz unda ham chiqsa bo'lmasa doim sakson dollarga yuriydi ellik milligrammligini o'zi mana hozir ko'rib turganingizdek qo'limga qo'yib ko'rsatyapman rangi mana shunaqa rangda bo'ladi quyuqligi ham biroz mana shunaqa dag'alroq bo'lib turadi da, lekin teriga qo'yilganda ya'ni yuzingizga qo'yganingizdan so'ng bir 5 daqiqa o'tmasdan turib o'zini shunchalar yaxshi qo'yib yuboradi yuz bo'yicha yaxshi yoyilib ketadi ya'ni shunchalar nima deydi muloyimlashib terini yaxshi oziqlantirib judayam yaxshi vitamin bilan to'ydiradi o'shani hisobiga judayam narxi ham yaxshi yuriydi keyin undan tashqari teri ostidagi epidermis qavat hujayralar va kollagen qavatliggicha juda yam yaxshi yetib borganligi sababli ham yuzni lifting qiladi kichkina ajinlarni tarqatadi katta ajinlarga ham tarqalishiga biroz yordam beradi faqatgina unda setini ishlatish kerak ya'ni birinchi ikkinchi uchinchi to'rtinchi etaplari bor buni ham o'shalarni hammasini bir vaqtda ishlatsangiz judayam go'zal natija olishingiz mumkin bo'ladi buni o'zidan ham yaxshi natija olsangiz bo'ladi lekin ko'rib turganingizdek mani qoshiqcham bor u qoshiqcha qo'shilib kelmaydi alohida u mana shunday idishchadan o'nta olsangiz masalan yigirma dollarga to'g'ri ekan ellik milligrammi shunda undan tashqari krem haqida yanada savollaringiz bo'ladigan bo'lsa mani bemalol instagram kanalimga yozishingiz yoki kommentariya qoldirishingiz mumkin qayerdan sotib olishni bilmayotgan bo'lsangiz manga yozsangiz man aytaman lekin man aytayotgan odamlar savdogarlar ularda narxi qanaqaligini bilmayman ularni o'zi bilan o'zingiz gaplashishingizga to'g'ri keladi lekin sizga haqiqatdan ich ichimdan tavsiya qila oladigan kremlarimdan aynan mana shu utayam zo'r haqiqatdan olganizga hech ham pushaymon bo'lmaydigan judalayam mazza qilib ishlatadigan kremingiz дае bir ob уже tugagandan keyin boshqa krem olib ishlatsangiz o'ziz ham bilasiz farqini уже chunki bittada qo'yganiniz vaqtizda ujе bilinadi oradan uch daqiqa to'rt daqiqa o'tib yuzigizni qanchalar yaxshi mayinlashtirganini sezasiz undan tashqari dog'li yuzlar sepkili yuzlar yuzda har xil qon tomirchalari ko'rinib turgan insonlar ularga judayam yaxshi davo bo'ladi undan tashqari bu krem yog'li yuz uchun ham quruq yuz uchun ham bir xil tushadi erkaklar terisi uchun ham ayollar terisi uchun ham bir xil tushadigan judayam ajoyib krem bo'lmasam man bu kompaniyaga ishlamayman boshqa qilmayman man prosta haqiqatdan yaxshi bo'lganligi uchun yaxshi narsani sizga tavsiya qilyapman man olib ishlatganingizda qanchalar to'g'ri gapirganligimni o'zingiz ham bilib olasiz kim bu kremni faqatgina yoshi o'n sakkiz yoshdan katta bo'lgan insonlargina surtishi mumkin va bu kremni surtib olib turib to'g'ridan to'g'ri oftobga chiqish mumkin emas bu kremdan so'ng обязательно yuzga quyosh kremi surtilishi shart quyosh kremi surtilmasa yoki quyoshga qarshi pudra yoki quyoshga qarshi тональный ishlatilishi shart bu kremimizni yuzimiz toza holatda bo'lganda ertalab va kechqurun ishlatishimiz tavsiya etiladi ishlatayotgan vaqtingizda ham butun ko'zlaringizni tangi bilan ko'zingizni ustki qavatlari bilan bemalol anaqa qilishingiz surtishingiz mumkin judayam yaxshi ta'sirini sezasiz degan umiddaman videoyimni ko'rganingiz vaqt ajratganingiz uchun kattakon rahmat yanada savollaringiz bo'lsa qayerga murojaat qilish etib o'tdim sog' va salomat bo'ling